Moskva shahrida va Moskva oblastida yashayotgan hamyurtlarimiz uchun hujjat muammolarini hal qilishda o'z xizmatlarimizni taklif etamiz. Bizda rasmiy registratsiya va uni uzaytirish, shuningdek, chegara xizmatlari mavjud. Registratsiyani bazadan tekshirganda original chiqishiga 100% kafolat beramiz. Tayyor bo'lgan registratsiyani esa siz yashayotgan metro bekatigacha bepul yetkazib beramiz. Ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlarga murojaat qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgidek yana o'zining siz bo'lishni istaydigan eng turfa ma'lumotlaringiz. Siz sevgan va siz kutgan kanal turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga dunyodagi eng g'aroyib kasblar haqidagi bir-birini umuman takrorlamaydigan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Buni qarangki, jahonga tanilib ulgurgan saqich ishlab chiqaradigan kompaniyalar har yili mavsumiy nafas degustatori nomli shtat ochib, mazkur shtatga ko'ngilli ishchilarni yollashar ekan. Ularning qiladigan ishi esa juda oddiy bo'lib, o'sha nafas degustatori kasbini egallaganlar, har kuni og'iz bo'shlig'ida kasali bor yoki sarimsoq iste'mol qilgan kishilar, kompaniya ishlab chiqargan yangi saqichni chaynab bo'lgandan keyin, ularning og'zidan chiqayotgan nafasni hidlab ko'rar ekan va shunga qarab kompaniyaning yangi mahsulotini sifatini aniqlab berar ekan. Kulmang iltimos, ular bu qilgan ish uchun mafsumiy bo'lsa-da, otni kallasiday pul olar ekan. Bu aytadiganimiz aslida Britaniyada o'ylab topilgan bo'lib, hozirda jahon mamlakatlarining ko'pchiligida mavjud va ular navbatga turuvchilar deb nomlanadi. Endi fakt, ko'pchilik davlatlarda savdo markazlari yoki do'konlarga kelgan mahsulotlarga xaridorlar ko'pligi bois, kishilarning o'rniga o'sha mahsulotni xarid qilish uchun navbatga turib beruvchi kishilarni yollaydigan maxsus kompaniyalar tashkil qilingan va ular kimningdir o'rniga o'z ishchisini navbatga turib berishini ta'minlashga xizmat qiladi. Mazkur xizmat narxi esa, ya'ni boshqa birovning o'rniga navbatga turib berish soatiga salkam $40 turar ekan. Yaqinda Xitoy Xalq Respublikasida mamlakatga tashrif buyuradigan sayyohlar uchun mutlaqo yangi bo'lgan xizmat ko'rsatish tizimi ish boshlagan bo'lib, u hojatxona gidi nomi ila tilga olinadi. Bu kasbning egalari Xitoy ko'chalarida turib 4 sent evaziga shoshib qolgan sayyohlar uchun yaqin o'rtadagi umumiy hojatxonani ko'rsatib qo'yar ekan. Britaniyaning qishloq xo'jalikka ixtisoslashgan hududlarida juda antika mutaxassislik urfga kirgan bo'lib, u qo'rqituvchi kishi deb ataladi. Bu mutaxassislikni mamnuniyat ila egallagan shaxslar dalada turib, ekin maydonlarini payhon qiluvchi qushlarni qo'rqitishi kerak bo'ladi. Buning o'ziga yarasha mashaqqati bo'lib, qo'rqituvchi kishilar har haftasiga, tasavvur qiling, qushlardan dalani tozalab turgani uchun 250 funt sterling miqdorda maosh olar ekan. Bu endi to'g'risini aytish kerak, aqlga sig'maydigan kasb desak hech ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz bizningcha. Osiyoning bir qancha mamlakatlarida, ayniqsa kunchiqar mamlakat Yaponiyada, shuningdek, Tailand qirolligida va Xitoyda aza kullari yig'lab beruvchi maxsus kishilar bo'lib, ularning xizmatlari juda yuqori narx bilan baholanadi. Yig'latishga yollaydigan kishilar narxni oldindan yig'lashning turiga qarab kelishar ekan. Masalan, tizza urib yig'lash, baqirib yig'lash, dodvoy solib, davrani o'ziga qaratib yig'lash kabi xizmatlar shular jumlasidandir. 2018-yilda Finlandiyaning poytaxti Helsinkida yangi ochilgan mehmonxona rahbari o'zining mehmonxonasiga uyquni sevadigan kishilarni, aniqrog'i, ko'p uxlay oladigan kishilarni ishga yollagan. Uning talabiga ko'ra, yollangan uyquchi ingliz tilini mukammal bilishi va mazza qilib uxlagan holda mehmonxona nomerlaridagi sokinlikni aniqlab berishi shart. Tushunadigan qilib aytganda, u uxlayotganda uni mehmonxonadagi nima bezovta etishini aytish kerak bo'lgan. Bizningcha shu mehmonxona rahbari juda adashgan. Sababi uyquchi odamning qulog'ini tagida o'q ovozi ham eshitilmasa kerak-ov. Ishonamizki, rolik orqali sizga yoqadigan ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamda qoling, siz bilmagan, biroq bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda.